Assalamu alaikum qarindoshlar. Dinimizda makan, zamanning o'zgarishi bilan o'zgaradigan masalalar bor. Ya'ni maslashadigan masalalar bor. Dinimizda qat'iy har qanday sharoit, har qanday vaqtda o'zgarmaydigan prinsipal masalalar bor. Shu o'zgarmaydigan prinsipal masalalardan birisi agar kafir musulmonning bir g'ayr sherini besib olsa, bütün musulmonlarning bunun qarshi turishining farz ayni ekanligi, ya'ni islom dinida birinchi numurliq buyruq ekanligi mana dinimizda o'zgarmaydigan masala. Ibn Taymiya rahmatullohi alayh o'zining Fatvoil Kubra degan kitobda shunday deydi. Agar musulmonning bir g'ayri ziminini tajovuzchilar besib olsa, şu tajovuzga qarshi turishning farz ayni ekanligiga burunqi, keyingi tafsirshunos, hadisshunos, fiqhshunos bütün mazhabninki imomlari bu zulmga qarshi turish har bir musulmonga farz bo'ldi. Cho'nglarga, kichiklarga, yoshlarga, qiyirlarga, erlarga, ayollarga farz bo'ldi. Bola dadidan so'ramaydi, ayol erdan so'ramaydi. Qarzdaz qarz egisidan so'ramaydi va har bir musulmon makon va sharoit va imkoniyatni bano qilishga bo'lmaydi. Qanchalik quldan kelsa, nima kelsa, shuni qilish orqali tajovuzga qarshi turdi. Mushu qarshi turish Allohga iymon etgandan keyin qilib qolsa, birinchi numurliq farzga aylandi degan. Demak, biz namoz o'qib qo'yib, ro'za tutib qo'yib, zakot berib qo'yib, azbaz sadaqat qilib qo'yib, zolimga qarshi tursak, aning hammasi qiyomat kunsi bizning qutulishimizga yetmaydi qarindoshlar. Mana bu dinimizning hukmi endi. Ya'ni dinimizda o'zgarmaydigan bütün o'limalar birlikka kelgan bir masala. Xo'sh, biz musulmonlar shuni hozir amal qilyapmiz. Mong'oliyada bir necha oy burun ana tilini ikkinchi o'ringa tushirib Mo'g'ullarning Xitoy tilini birinchi o'ringa chiqarmaymiz debdi. Mo'g'ullar qo'zg'alib ketdi. Xabarlarga qaraganda 300 ming Mo'g'ul bundan qarshi turib namoyish qilgan. Demak, 300 ming Mo'g'ul o'z ana tili uchun guvohlik berdi, qarshi turib namoyish qildi. Aksicha 50 ming Uyg'ur yashaydigan Istanbulda televizorga chiqib, mening dadam, erim, qarindishim, tuqqanim, ustozim, shogirdim kommunistlarning lagerda deb guvohlik bergan odamning soni 500 dan oshmaydi. Men bu shu Qarg'anchaqda haqiqiy musulmonlar shu vatanda kamplarda qolgan o'xshaydi. Chet elga chiqqanlar sap shu jambaqa musulmonlarga o'xshaymiz endi. Bu din bundaq tursa qarindoshlarimiz. Bu dinning hukmi bundaq tursa, bu nima deb guvohlik bermaymiz, nima deb qarshi turmaymiz, nima deb biz bunda yotamiz qarindoshlarimiz. Endi Rasulullohning qishig'i bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, bir odam mening mol mulkimni bulayman deb kelsa, qanday qilma deb berma" dedi. "Voy, men qurol ko'tarsiz urush, o'lsang shahid, o'ltasang do'zaxida" dedi. Bir mol mulkini olaman deb kelsa, bizning aziz vatanimizni, shon sharafimizni, dinimizni, xotin qizlarimizni olmagan hech kim qolmadi. Biz bo'lsak, men musulmondim deb hammamiz, ba'zilarimiz qo'saq g'imida, chet eldagi ba'zilarimiz pasport g'imida, ba'zilarimiz u yerga bu yerga ketishning g'imida. Biz agar shunday bo'lsak, Allohning dargohida qora yuz saxta musulmon bo'lamiz. Vatanning oldida xoin bo'lamiz. Qarindoshlarimizning oldida ya bevafo ya bevafo ayol, ya bevafo aka, ya bevafo uka yoki bevafo qarindosh bo'lamiz. Biz chet elga chiqiblar, kassimizni yuzimizga chaplab yashayapmiz hozir. Hammamizning g'imi shu ko'plarimizning g'imi qo'saq g'imida, vatandoshlik g'imida, pasport g'imida. Qarindoshlarimiz, bu bizni halokatga apurdi. Bu bizni halokatga apurdi. 50 ming odam yashaydigan bir Istanbulda, Safako'yda 10 mingdek Uyg'ur yashaydi. Safako'yda Istiqlol televiziyasi bor. Şunu bir guvalık vergeden kançılık.
100'den aşmaydı kardeşlerimiz. 100-200'den aşmaydı. Bu bizning yüzümüzge bir qara emasma. Biz muşundaq qilsak ne halga ne kun qilamiz qarindoshlarimiz. Allah subhanahu va taala zulmni harom qildi. Hatta men zulmni o'zimga harom qildim. O'zaro zulm qilmanglar dedi. Deb bo'lib zulmga qarshi turishni bizga farzlarning farz qildi. Biz Müslüman bo'lsak, zulmga qarshi turishni bizga farzlarning farz qildi. Ey o'ylab boqinglar, mush 500 odam guvohlik verdi desak İstanbulda. 50 ming odamning ichida 0.1% odam guvohlik vergan bo'ldi. 300 ming chiqqan Mo'g'ullar sil biz ishongan jannatda uzoq mencha ishonmaydi. Biz ishongan Qur'onga, biz ishongan ilahga ular ishonmaydi. Lekin oltini qo'llash uchun shunda qahramonlik qilyapsa, biz nima ish qildik qarindoshlarimiz? Nima ish qilyapmiz? Agar mushunda yashavasa qarindoshlarimiz, holimiz nima bo'ldi bilamsizlar? U chaqda holimiz davlatsizlik, taqdirimiz sarsonlik, xorlik, vatansizlik. Mushundaq chet elda birdan pasport tilab, birdan non tilab, birdan uni tilab, holimiz mushundaq o'tkirdi. Shuning uchun hammamiz dastur chiqishimiz kerak. Shu qatorda aramızda mesela bazı ders turvatkan qarindoshlarimiz var. Bulupmu mush Gollandiyadagi Abdug'ani degan qarindoshimiz. O'ylab boqinglar. Jil yoldash bal turvatqili. Biz bunu aramızda elhamdülillah shuncha bo'lsa bir o'g'il bal bor ekan. Vatan Abdug'anining nomi sulab qo'ygan at 7-8 milyon hozir Xitoylar o'zi e'tirof qilyapti. 7 milyon 800 ming odamni konfet tarbiyalab chiqdik deydi. Hatta bugün bir yeni haberini o'qib qoldim. Amerikaninki dangliq bir gazetida Qashqarga olgan 2020da Qashqarga olgan bir muxbirninki yozganida hozir Xitoylarning Qashqarda, Urumchida yangi lagerlarni taqsimlayotganligi. 25-26 Şijanfa degan Xitoyning ochgan yig'inda bu qilayotgan ishning to'g'riliqini, buning izchil davomlashganligini davasa, siz biz nima ish qilyapmiz qarindoshlar? Şunun için Abdug'anida qarindoshlarımızga alqishlar bo'lsin. Biz bu qarindoshimizning ruhidan o'rganishimiz kerak. Ey canım qarindoshlarimiz, hammamiz bu qarindoshlarimizningki davosini, vatanimizning davosini qo'limizdan nimkas qilishimiz kerak. Mana bu din, bunun aksicha o'ylaganlar dinni yolg'onchimiz. Men agar yetib olsam dinni yolg'onchi. O namoz, zakat yetmaydi qarindoshlarimiz. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo mushu bir nafas oldikanmiz, mush nafasni olamagan qadar Xitoy kommunistlarga qarshi turmiz. Hey, bu mi yetmaydimi? Agar farzandlarimiz bo'lib qolsa, farzandlarimizga tavsiya qilib, balam Xitoyni qon qusturmasang bo'lmaydi. Ballarımızın kuchi yetmay qolib qolsa, ballarga mushundaq atrofimizga bir chambar shakllantirib, barliq bu chambar kengayib, mush kommunistlardan qon qustirib qisosimizni oldiganga, bizga qanday vosita ishlasak bu vositaning halolligiga, chunki bizga en ashaddiy razil usullarni qo'llanib, bizni irqiy qirg'inchilikqa qilyotidi balam deb atrofimizga mushunday deyish, tashviq qilish, bumi bizning majburiyatimiz bor. Allah hemimizni İslam'da doğru düşünüşke, doğru tatbiklaşka nasip kılsın. Bu dünyada vatansiz, ahirette imansız koymasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.